Mana, taklif qilganlaringizdek, Urgut tog'li hududlariga yetib keldik. Men o'zimni qisqacha tanishtiradigan bo'lsam, Instagramda 365 kunlik challenge boshlaganman. 365 kun davomida 365 ta отжимание degani. Xudo xohlasa, o'sha 365 kunlik challengeimni Urgutda davom ettiraman. Agarda meni aytilgan shartim bajarilsa, kelingizlar, bitta shartga kelishib olaylik. Mana shu video 24 soat ichida 10 mingta layk yig'sa, men Urgutdagi nechta maktab bo'lsa, o'sha maktablarga borib спортивный kontentlar olamiz. Xudo xohlasa, undan tashqari 100 dollardan ziyod pul olib kelganman. O'zimni подписчик larimga спортивный shart beraman. Agar bajara olsa, mana shu 100 dollarni yutib oladi. Qani bo'lmasa, laykni bosamiz, 10 mingtadan oshirib tashlaymiz. Kommentariyaga qaysi maktablarga borishimni, qaysi manzillarga borib kontent olishimni yozib ketamiz.